Kim birinchi yetib kelolsa, o'g'lim bilan yashaydi. Yetib kelolmagan kelinni o'g'limdan ajratib, ona so'kmagan qizga uylantiraman. Qora kelin, sariq kelin, bir, ikki, uch. Qora kelin, sariq kelin, bir, ikki, uch. Qora kelin, sariq kelin, bir, ikki, uch. Ayjon, men keldim. Otta chengini. Men o'g'lingizni ajratmang, iltimos. Nima siz shuni qilaman? Ham ovqatlarni qilaman. Osh qilish ham o'rganaman, iltimos. Faqat bitta shartim bor. Spalniga xohlagan payt bostirib kiraman. Roziman, roziman. Yutqizaylik-a? Yutadimi? Baribir bu kelin menga yoqmaydi.